Yo'lni ustidan uy-joy so'ragan aka ukalarimizga Denov Ixtiyor mahallada 5 sotik joyimiz sotiladi. Mana kran 24 soat o'chmaydi. Mana башня katta 20 tonnalik башня qo'yilgan. Qiziqqan aka ukalarga mana opa singillarimiz tualeti mana tayyor, uni qilmaydi. Mana 5 sotik yer maydoni забор bilan o'ralgan, mana shu betongacha, mana 8 xona fundament betoni qo'yilgan tayyor uy joyimiz sotiladi. Betonga shart g'ishtni terish kerak, ishni boshlash kerak, uyni qurish kerak. Чертёж chizilgan aniq. Betoni bilan tanishtirib beramiz. Mana betonni holatlari 2 metr. Uzunligi 2 metr. Beton uzunligi, balandligi yerdan. Mana bitta xona, mana ikkita xona. Betonlari ham СССР, Союз qurilgan mana. Mana uchta xona, buni o'zi mehmonxona bo'ladi, balandligi. Mana to'rtta, beshta, oltita, yettita, sakkizta xona. Qiziqqan aka ukalarimiz, uy joy qilaman degan aka ukalarga mana tualet tayyor. Qolganini sal o'zlari mehr beradi. Mana yo'lni ustida pul topar, suv o'chmaydi. Mana yerdan xudo xohlasa bir мойка, yemxona, pemxona qilish ham mumkin. Mana ular ham sotiladi. Telefon nomerlarini aytib yuboring. 99lik 99lik 755 755 57 42. 57 42. Qiziqqan aka ukalar aloqa chiqaradi. Narxi nechi pul? Narxini 60 ming deyapmiz, o'tib beriladi 6 so'mdan. 60 ming so'm deyapmiz, kelishtirib beriladi. Hujjati 100 mi? Hujjat 100 100 aka, отдельный hujjat bo'lgan dedi. 100 ga 100 отдельный hujjat qilingan. Hujjatdan вообще problemasi yo'q hali qilsa. Kelaverasizlar. Uy joy so'ragan aka ukalarga.